Andijon viloyatida ham mavjud 5873 dona yo'l belgilari yangisi almashtirilyapti. Chunki ularni ishlab chiqaruvchi korxona o'z faoliyatini boshladi. Avtohalokatlar sabab o'lim bilan bog'liq son ortib borayotganini ko'rish mumkin. Shu maqsadda Andijonda yo'l transport hodisasiga sabab bo'luvchi barcha omillarni e'tibordan chetda qoldirmaslik uchun harakat qilinmoqda. Yo'llardagi beton to'siqlar ham mana shu uchun. Andijon, Baliqchi, Izboskan, Qo'rg'ontepa, Marhamat, Oltinko'l, Xo'jobod hamda Shahrixon tumanlarida 44.2 km yo'llarga qatnov qismini ikkiga ajratuvchi to'siqlar o'rnatilmoqda. Eskirgan o'sha 2000 dan ziyod yo'l belgilarini almashtirishlik, yangi yana 5000 dan ortiq qo'yiladigan yangi belgilarini ishlab chiqarishlik. Hozirgi davrda Andijon viloyatida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan fuqarolarimiz yo'l belgilarini zamonaviy usulda diodli yonadigan tumanda ham ko'rinadigan, har qanday holatda ko'rinadigan yo'l belgilari ishlab chiqib, bular zamon talabiga javob beradigan arzon, sifatli hozirgi davrda yo'l belgilarini o'rnatish yo'lga qo'yildi. Yo'llardagi jamoat transporti avtobuslarining oldi oynasiga ham video registrator o'rnatildi. U 4 ta qoidabuzarlik bo'yicha qoidalarga amal qilmagan haydovchilarni aniqlaydi. Hali bu tajriba boshlanishi. Tahlillarga ko'ra, o'lim bilan bog'liq holatlarning 45% da haydovchilar qoidalarni minsimasligi sababdir. Mas'ul xodimlar avtohalokatlarning oldini olish bo'yicha takliflarni o'rtaga tashlab muhokama qilmoqda. Jamoat transportlariga o'rnatilgan video kameralar to'g'ridan-to'g'ri biz orqali ma'lumotlar bazasi bilan to'g'ridan-to'g'ri ularni kuzatishimiz, muloqotda bo'lishimiz, haydovchi bilan aloqaga kirishimiz mumkin. Sinovdan o'tgan tajriba usullari insonlar hayotini asrab qolsa, harakatlar besamar ketmaganini ko'rsatadi.